Barchangizga assalomu alaykum, qadrli React dasturchilari. Bugungi darsimizda biz yangi bo'lim boshlaymiz, ya'ni bu bo'limimiz nomi Foods App, ya'ni Foods nomli dastur yaratamiz. Bu dasturimizda to'liq backend bilan qanaqa ishlash, API'lar bilan qanaqa ishlash kerakligi, validatsiya yozish qanaqa bo'ladi, page initialer qanaqa ishlanadi, filtratsiya qilish qanaqa bo'ladi, sorting qilish qanaqa bo'ladi, quyidagi hamma narsalarni o'rganamiz. Bu bo'limimizning birinchi darsi esa bizga bu React dasturini yaratib olish bilan bo'lib o'tadi. Tayyormisiz? Qanunda boshladik. Barchangizga assalomu alaykum. Keyingi darslarimizda quyidagi tableni yaratib olamiz. Bu bizning Foods App dasturimizning birinchi pog'onasi, ya'ni Foods App dasturimizda hali xudo xohlasa backend bilan to'liq ishlash, API'lar bilan ishlash hamma narsa tushuntiriladi. Bu bizning birinchi bosqichimiz, ya'ni shunchaki tableni yaratib olamiz. Bu hard code'lar, ya'ni bizda fake servislar orqali yaratiladi. Bizda bu Coca-Cola, ichimliklar yoki shunga o'xshagan hamma ma'lumotlar oddiygina kod nimasida yozilgan. Tushunali, bu hech qanaqa database'dan yoki backend'dan olinmaydi. Buni birinchi qilib o'tamiz. Keyin backend'dan olish yoki boshqa page initialer bilan ishlash, filtratsiya qilish qanaqa bo'ladi, hamma narsani ketma-ket o'rganib boramiz. Bizning birinchi dasturimiz quyidagidan iborat bo'ladi, ya'ni Foods App'ning birinchi qismi. Title, category, price, amount, unit and actions. Ya'ni bu holatda title mahsulotimizning nomi, kategoriyasi ichimlik yoki shunga o'xshash, price narxi 8000 so'm. Amount bu miqdori, unit esa bu turi, ya'ni dona, kilogram yoki litr, shunga o'xshash. Tushunali? Mana delete'ni bosamiz va mahsulotimiz kamayadi va bu joyda ko'rgan bo'lsangiz, 10 edi, 9 ga tushib qoldi. Shu bo'yicha ketma-ket kamaytirib kelaveramiz mahsulotlarimizni. Agar 0 ga tushib qoladigan bo'lsa, table'ni chizmasdan bizda ma'lumotlar mavjud emas degan narsani chiqazib qo'yaveramiz. Tushunali? Xo'p, buning uchun bizda kodlarimiz bor. Mana bu joyda oldin yozgan kodlarim bor. Keyingi darsda shuni to'liq yozib tushuntirib beraman. Handle delete metodimiz bor. Bu joyda mana services, servislarimiz bor. Fake foods. Mana get foods bor. Bizda umumiy hard code qilib yozilgan, ya'ni katta kod qilib yozilgan. Bu joyda umumiy foodslarimiz bor, bitta array va bu joyda kategoriyalarimiz bor. Get foods, get food, save food va delete food. Bilan darsimiz davomida ishlatib boramiz. Darsimiz davomida keyin ishlatib boramiz. Bemalol ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Handle delete, render funksiyasini ishlatamiz va rendering, conditional rendering mavzusini o'tgandim. Xuddi o'shandan foydalanib mana ma'lumotlarni chizib beramiz. Endi dasturimizni yaratadigan vaqt keldi. Buning uchun men terminalga o'taman. Siz ham bemalol terminalga o'tishingiz mumkin. Dasturimizni yaratib olamiz. Foods appning frontini npx create react app, create react app foods front. Bosdim. Endi ozgina kutasizlar, bu ozmuncha vaqt oladi. Internet tezligi bilan bog'liq. Dasturimiz to'liq yuklab olindi. Endi konsolni tozalab olamiz. Windows'da konsol tozalash CLC adashmasam shunaqa tozalardi. MacOS sistemasida foydalanadiganlar uchun clear. Clear. Konsolni tozalab olamiz. Bootstrap va React iconsini yuklab olishimiz kerak. Agar siz Node paket menejerlaridan biri bo'lgan yarindan foydalanmasangiz, npm orqali yuklab olishingiz mumkin. Npm bilan install qilasiz. Npm, Bootstrap va React iconsi. Icons yozgan holatda. Enterni bosib yuklab olasiz. Men yarimdan foydalanaman. O'shaning uchun men yarimdan yozaman. Yarim va npm farqlarini keyingi darslarimizda tushuntirib o'taman. Yarim at bootstrap React icons. Kechirasizlar, bu joyda xatolik bo'ldi. Bundan oldin bir narsani aytib o'tishim kerak edi. CD qilib faylni o'ziga kirib olishimiz kerak edi. Foods frontga, front. Foods front va quyidagi belgini qo'ysangiz, foods frontdan keyin qiladi bu amalni. Mana foods frontga kirib, keyin qilish kerak edi adashmasam. Mana foods frontga kirgan ekan. Endi buni olib tashlaymiz. Men kirmadi deb o'ylagandim. Foods frontga kirib oldik. Foods frontda endi yarim at bootstrap va react iconsini qo'shib olamiz. Yarim bilan npm ni qisqacha farqini aytib o'tadigan bo'lsam, yarim tezroq va xavfsizroq ishlaydi. O'shaning uchun yarimdan foydalanaman. Dasturimiz to'liq yuklab oldik. Clear yana bir marta va kod qilib VS Code'da ochib olamiz dasturimizni. Shu bilan bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Videoni ko'rganingiz uchun sizga katta rahmat. Keyingi darslarimizni ham albatta kutib qoling.